bo'lmasa kerak. Tabiiy qora sochlar tomonini o'pgan. Terilmagan qoshlar qiyirxon cho'kkan. Tekis qalin kiprik qovoqqa tekkan. Bunday qiz aslida bo'lmasa kerak. Tabiat yuziga oppoqlik bergan, dudog'ida anor suvi yugurgan, ikki yanoqlari qizarib turgan. Bunday qiz aslida bo'lmasa kerak. Burunlar bejirim hamda qirrali, quloqlar o'rtacha bitta sirg'ali, bo'yni biroz uzun, nozu ishvali. Bunday qiz aslida bo'lmasa kerak. Qomati kelishgan, bellari nozik, oyoqlari uzun, o'rtacha andik, yelkasi tutashgan, egniga jindek. Bunday qiz aslida bo'lmasa kerak. Kaftiga qip-qizil xino qo'yilgan, qoshlari o'smadan rosa to'yingan, surmaning idishi bo'shab bo'lingan. Bunday qiz aslida bo'lmasa kerak. Muhabbatli qalblar manzili. Klub.uz sevimli portal.